Savol: saharlikda uxlab qolsa va o'tar roza tutsa, keyin iftorlikka yetib kelmay og'zini ochib qo'ysa, rozadan keyin o'sha kun evaziga bir kun tutib beriladimi yoki 60 kunmi? Avvalo uxlab qolmaslik kerak. Gapni ochig'ida, agar birorta dunyoning ishlari bo'lsa, hech qachon uxlab qolmaysizlar. O'sha kuni osh bor desa, hech kim uxlamaydi. Gapni ochig'i, haqiqatdan. Endi nima uchun namoz uchun uxlab qolish kerak? Roza uchun. Xo'p, mayli uxlab qoldi ham deylik. Uxlab qoldi, tursa, tong otib qopti. Demak, saharlikni vaqti o'tib ketibdi. Niyatini qilib rozani tutaveradi. Oxiriga yetkazaveradi. Savobi ko'proq bo'ladi, duo qilsa, chunki biroz qiylandi. Lekin kunni davomida saharlikka turmadim, endi ochaveraveray deyish kerak emas. U qasddan ochgan bo'ladi va kafforati o'sha 60 kun ketma-ket roza tutish bilan bo'ladi. Unga juda ehtiyot bo'lish kerak.